Assalomu alaykum. O'simliklar karantini va himoyasi agentligi tomonidan 2024-yilda zararli chigirtkalarga qarshi olib borilgan kurash tadbirlari va yangi mavsum uchun tayyorgarlik jarayonlari haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. 2024-yilda respublikada zararli chigirtkalarga qarshi 574 000 gektardan ortiq maydonda kimyoviy ishlov o'tkazilishi bashorat qilingan edi. Amalda hasharot 511,7 000 gektar maydonda tarqalganligi aniqlandi. 504 000 gektardan ortiq maydonda kimyoviy ishlovlar o'tkazildi. Qarshi kurash tadbirlarini samarali o'tkazish maqsadida 203 ta traktor purkagichlari, 308 ta motorli qo'l purkagichlari, 43 ta avtomashinaga o'rnatilgan yuqori unumli purkagichlar, 2 ta mototeltaplan, 58 ta suv tashuvchi transport vosita jalb qilindi. Joriy yilda yoz mavsumi nisbatan salqin kelgani sababli qarshi kurash tadbirlari 10-15 kun kechroq boshlandi. Mavsumda doimiy nazorat olib borilib, chegaradosh hududlar monitoringiga alohida e'tibor qaratildi. Shuningdek, imzolangan hamkorlik chora-tadbirlari dasturi asosida Tojikiston, Qozog'iston, Turkmaniston va Qirg'iziston davlatlarining soha mutaxassislari bilan birgalikda chegara hududlarida kuzatuv-nazorat ishlari olib borildi. Qarshi kurashish tizimini takomillashtirish maqsadida Locust Control avtomatlashtirilgan axborot tizimi ishga tushirildi. Joriy yilda Markaziy Osiyo davlatlari orasida ilk bor O'zbekistonning 4 ta hududida 1600 gektar maydonda ekologik xavfsiz mikrobiologik preparat qo'llanildi va biopreparatning yuqori samara bergani kuzatildi. 2025-yilda qarshi kurash tadbirlarini olib borish uchun oktyabr-noyabr oylarida zararli chigirtkalar tuxum qo'ygan maydonlarni aniqlash tadbirlari boshlanadi. Joriy yilda 500 ming gektar maydonda kuzgi kuzatuv nazorat ishlari o'tkazilishi belgilangan. Kuzatuv natijalari avtomatlashtirilgan Locust Control axborot tizimi orqali kiritib boriladi va zararli chigirtkalar tuxum qo'ygan maydonlarning elektron xaritasi va dastlabki ma'lumotlar shakllantiriladi. Kuzgi kuzatuv natijalari asosida 2025-yil uchun zararli chigirtkalar tarqalishi mumkin bo'lgan hududlar aniqlanadi hamda zarur bo'lgan kimyoviy vositalar va yoqilg'i moylash materiallari zaxirasi shakllantiriladi. Har yili an'anaviy tarzda mavsum avvalida har bir hududda zararli chigirtkalarga qarshi kurash tizimi mutaxassislarining malakasini oshirish bo'yicha maxsus taktik o'quv mashg'ulotlari o'tkaziladi. Qo'shni davlatlar bilan chegaradosh hududlarda 2025-2030 yillar uchun mo'ljallangan chora-tadbirlar rejasi tasdiqlangan va dasturda belgilangan tadbirlarni amalga oshirish uchun barcha zaruriy choralar ko'riladi. E'tiboringiz uchun tashakkur.